İlgari siz mundaq bir tush ko'rishni boshdan kechirib boqqanmi? Tuyuqsiz nervlaringiz uyqudan uyg'onadi. Ammo siz ko'zingizni ocha olmaysiz. Butun badaningizni midir-sidir qila olmaysiz. Ham hech qanday ovozmi chiqara olmaysiz. Hatto har xil narsalar ko'z oldingizda paydo bo'ladi. Ajaba bu ig'izda etilib kelayotgan qor besib kelishmi? Hikoyani yana tushdan boshlashga to'g'ri keladi. Har bir odamning umri tush ichida taxminan 6 yilni o'tkazadi. Biz nima uchun tush ko'ramiz? Tush zodi nimaga vakillik qiladi? Bugungi kunlikda bu yanada bir ichilmagan sir bo'lib kelmoqda. 1899-yili mashhur mutafakkur Sigmund Freud tush to'g'riliq cho'nqur analiz qilgan. Uning qarashicha tush amaliyotda yoshirin ongdagi orzu armonlarning qanoatlanishi bo'lib, ongsiz orzu istaklar tarafidan qo'zg'atilgan bir xil sezim. 100 necha yildan keyingi bugungi kunda fan tadqiqotning tez suratda taraqqiy qilishiga ergishib, tadqiqotchilarning tush to'g'risidagi tadqiqotida zo'r darajada bo'sish bo'ldi. Tadqiqotchilar cho'ng miyani analiz qilish orqali tushning fiziologik asosini tepib chiqdi. Ya'ni tush insonlarning uyqusidagi ko'z harakatining ifodasi bo'lib, elektroensefalogramma uskunsida ko'rsatilishicha, bu bir tez suratda harakatlantiradigan miya elektr to'lqini. Siz bu xil tush ko'rayotganda cho'ng miya sizni faoliyat holatga tushirib qo'yadigan moddalarni qo'yib berdi. Bu odam badanidagi bir xil muhim qo'g'dinish mexanikasi. Tasavvur qilib boqaylik. Agar tush ko'rayotganda sizning qo'l a'zolaringizning iqtidori normal bo'lmasa, balkim tushingizda xatarga yo'liqishingiz mumkin. Bu balki tushingizda sizni faoliyat holatga tushirib qo'yishi mumkin. Ammo yana ba'zi sabablar tufaylidan tez suratda uyg'onib ketishingiz mumkin. Siz uyqudan uyg'ongandan keyin cho'ng miya bu xil faoliyat holatni darhol tugatadi. Mana bu kishilar aytgan qor besib qilish. Bu sizning gap qila olmasligingiz ham midiriy olmasligingizni keltirib chiqaradi. Mushu bosqichda sizning ba'zi qabohatli tushlaringiz real dunyoda oshkorlanib qolishi mumkin. Buning bilan bir qator xiyoliy tuyg'ular paydo bo'lib, bir narsaning uyingizning bulung'ida, to'g'risida yoki yostig'ingizning yonida turganligini ko'rasiz. Ammo bu xil holat uzun davomlashmaydi. Cho'ng miyaning inkosi darhol asliga kelgandan keyin bu xil tuyg'u tezda yo'qolib ketadi. Shunga qor besib qilish amaliyotda tush ichidagi bir xil fiziologik holat xolos. Undaqda biz nima uchun qabohatli tushlarni ko'ramiz? Ilm-fan sohasidagilarning qarashicha, bu shaxslarning psixik holatining haqiqiy inkosi. Har bir odamning tushi amaliyotda o'ziga xos bo'lib, bu yoshirin ongning yo'llab bergan bir xil shifrlanma uchuri. Biz uxlayotganda qalbimizning cho'nqur qatlamlaridan bir xil yoshirin sezim asta-asta paydo bo'lib, biz turmushimizni qilishga jur'at qilolmagan ishlarni qildik. Mana bu tush. 1934-yili shvetsariyalik psixolog Karl Rom kollektiv yoshirin ong nazariyasini o'tirib qo'ygan. U kollektiv yoshirin ongni kishilik qadr-qimmatning eng cho'nqur, eng kuchli qismi deb qaraydi. Bu necha ming yildan buyon insonlar ajdodlarining to'plashidan shakllangan bir xil irsiyat xohishi. Karl Romning nazariyasiga asoslanganda har bir odamning cho'ng miyasi ba'zi belgilar, tush xatarliklar bilan bir uchur amberdan o'rtaq bahramon bo'ladigan bo'lib, masalan, tushida boshqalar tarafidan qo'g'lanish qatorliklar. Biz nada bo'laylik? Yeshimiz cho'ng yoki kichik bo'lsin, bu xil tush har bir odamda o'xshash yuz berdi. Garchi kishilar tush ko'rishni 100 necha yildan ortiq tadqiq qilgan bo'lsa-mu, lekin hozirgacha tush ko'rishning haqiqiy sababini aniqlagudek iqtidorga ega bo'la olmadik. Biz bu dunyoni yetarli tushungandek qilamiz. Lekin siz o'ylab boqdingizmi? Bizning og'zimizda aytilayotgan real dunyo, bizning butkul hayotimiz, butkul madaniyatimiz faqat bir xil xiyoliy tuyg'u va bir maydon tush bo'lishi mumkin.